Rostdan ering urdimi? Ha. Ana, singlimni uribdi, endi yirtaman, ayiraman dada. To'xtatmayman. Oh, Nimaga? Yirtasan. Yaxtay bo'ldimi? Ha? Kuyovni chaqir. Kuyov mashina urib ketdimi? Yo'q, qizi urdi. Menga ozroq boshqacharoq aytuvding-ku. Siz qizingizga ishonasizmi yo kuyovingizga ishonasizmi? Yana nima bo'ldi, qizim? Kuyovingizni 15 ming pulini ishlatuvdim. Shunga janjal qildi. Давление m oshib ketdi. Dada, yirtaman uni, kuyovingizni ayiraman, 15 mingga uradi. Ey, yetibdir, yetibdir. Ey, kuyov, nimaga bunaqa qilasiz? 15 mingga paypoq beradi-ku. Shu pulni men o'zim beraman, shu pulni. Qanaqa 15 ming so'm? 15 ming dollarimni ishlatgan. Dollar? Qizim, kiyim magazin ochyapsanmi? Siz qizingizga ishonasizmi yo kuyovingizga ishonasizmi? Shuni bilmayapman-da. Voy kuyov, yana singlimga gapirdingmi? Yirtaman, ayiraman, yirtib tashlayman bola. Urushgani kelganimiz yo'q, yirtkich, просто mehmonga keldik. Ha, har doim urushga kelib o'rganib qolman. Olma, yirtaman. Kuyovimga nima qilibdi doktor? Kuyovingizga kimdir bir hafta achigan ovqat ichirishibdi-da. Yo siz qizingizga ishonasizmi yo doktorga ishonasizmi? Endi hozir doktorga ishonaman-da. Dada, o'zi kimga ishonamiz? Singlimgami, kuyovgami? Shuni bugun aniqlaymiz. Hammasi sen aybdorsan, tushundingmi? Sen aybdorsan. Bekorlarni aytibsiz. Hozir bilib olamiz ayb kimdaligini. Kim? Singlimni urdimi? Yirtaman, ayiraman. Zo'r, zo'r, bemalol urushaveringlar. Ayb kimdaligini qaydan bilaman? Endi men.